Bavariya, qalaysan, ukaginam? Endi Chempionlar Ligasida yetib keladigan joyingga yetib kelding. Nima ko'p gapiryapsan oxirgi paytda? O'tgan mavsum chempion bo'lganingda manga o'xshagan kuchli jamoa bilan o'ynamagansan. O'zi zo'rg'a amallab 5-0 yutdilaring Interni, bilasanmi shuni? Man sani ikkala o'yinda ham ezaman, qiynalib qolmagin, ukam. Lekin aytib qo'yay boshidan, bilasanmi, mani o'sha yilgi eng katta yutug'im omadsiz tashbaqamni Realga berib yuborganim bo'ladi. O'shaning uchun ham yutdilaringda Realni, yutishlaringga man sababchiman baribirga ham. Bo'pti, o'yinda gaplashamiz san bilan endi, ukam. Yutqizganingdan keyin boru Eyfel minoringga chiqib olib yig'lab o'tirmang ertaga yana, xo'pmi? Bo'pti, kelishdik. Yutqizganingda ko'ramiz ariqqa dumalab butilkani quchoqlab yotishingni, алкаш. Ha, to'pchi janoblari, yana yarim finalda manga mag'lub bo'lish uchun tayyorgarlik qalay ketyapti? Tayyorgarlik zo'r. Aynan sani Emiriyatda degan formulam bor, butun batalyonim bilan oyoqqa turganman. Xayolingga ham kelmagan bombalarimni olib qo'yganman, bilasanmi shuni? Qanaqa ekan hali ijod qilinmagan formulangiz? Оружие ni ham ko'ramiz, necha yildan beri otilmagandan keyin nam bosib qolganini. O'yin davomida anglab borasiz formula qanaqa bo'lishini, boshingga yog'iladigan боевой bombalarimni. Yaxshi, formulangiz bilan yutar ekanmanda, атомный bombangizga ham qo'shib yutaman sizni.